Mashinani sotaman, sen aralashmay jim turgin. Zo'r klient bor. Yaqinda chet eldan kelgan. Mashinani yaxshi tushunmas ekan. Olarmikin ish qilib? Ha, o'rtoq, Ziyo mashina purish degan nomim bor, oldiramiz. Shu yerda turib tur, xo'p. Ha, jigar, nima bo'lyapti? Mashina yoqdimi? Yaxshi. Mashina top-toza, kraskasi yo'q. Faqat o vanitda boru, kichkina beladek bir pitnosi bor. Yo'q, ey. E, mashina qurt, nok. Ey, dirs bo'lib turibdi. Olasiz haydaysiz, jigar. O, og'aynimni ayoli haydagan. Аккуратный minilgan. Ishga, uyga, ishga, uyga. Orada bog'chaga ham borib kelib turgan. E, narxi 28. E, sizga 27 ga baraka qilib. Bo'ldi. Ma'qulmi? Zakladni kimga beray? Yo'q, menga emas. Og'aynimga zaklatni berib turing, men hozir o'taman. Xo'p? Xo'p. Bo'ldi, boravering. Alo. Ha, Sparkka shundoq Mana aka, 8,5 bo'lmaydi dedim-ku senga. Zaklad mashinaga oladigan bo'ldi. Rozi bo'lasiz. Mashinani aybi bor. Orqadagi bagaj almashgan.